biz katta yo'lni boshlanishda turibmiz. Bu yo'l farovon, bu yo'l buyuk. Biz Andijon xalqini oldida juda katta ishlar, rejalar qilganmiz. Ana shularni hammasini amalga oshirishda bitta narsa, Andijon xalqini rozi qilishga hammamiz belimizni mahkam bog'lash kerak. Men mana shu yuragimdan bir narsani aytmoqchimanki, bir narsaga ishonaman. Biz halol mehnat qilyapmiz. Halol o'zimizni qiynayapmiz. Biz bitta niyatimiz vatanimizga jonajon bir oliy janob, bir kamtarin xalqimizga mehnat qilishda biz hech qachon xiyonat qilmaymiz. Shuning uchun bitta yo'limiz, agar shu xiyonat qilmay xizmat qilsak, bizni xalqimiz qo'lda ko'taveradi. Bundaqa oliy janob xalq yo'q hech qayerda. Andijon o'zini o'rni bor. Bizda davlatimizda Andijonda o'zini yo'nalishi bor. Bizda davlatimizda nimaga men kuyib pishayapman? Mening eng katta maqsadim Andijon har safarimda yuqori va birinchi o'rinlarda bo'lish kerak hamma soha bo'yicha. Qadamlaringizga xashonat. Shunday ulug' kunda siz bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyat shodmiz. Atroflarimizni qarang. Bular hammasi sizning sa'y harakatlaringiz, sizning chiqargan qaror farmonlaringiz. Mana o'zingiz aytganidingiz. Men albatta xalqimni hayotda rozi bo'lib yashashini xohlayman degandingiz. Mana bugun biz rozimiz, shodmiz biz bugun nihoyat. Boringizga shukr, ilohim. Alloh uzoq umr bergan bo'lsin. Ushbu qutlug' va barakotli kunlarda yaratgandan betakror el yurtimiz hamisha tinch va osoyishta bo'lishini sizlarga va oila a'zolaringizga hamda butun xalqimizga mustahkam sog'lik, salomatlik, qut baraka va baxt saodat yor bo'lishini so'rayman.